Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsiz. Shu o'yinda bo'lib o'tayotgan O'zbekiston Portugaliya o'yinida juda ko'pchilik mendan so'raganligi uchun bu javobni berishga qaror qabul qildim. O'zbekiston milliy terma jamoamiz inshaalloh yutadi. Faqat hamma xalqimiz qo'llaringni duoga ochib, Ronaldoni 90 minut o'ynashini Allohimdan so'raylar. Ronaldo 90 daqiqa o'ynasa, O'zbekiston milliy terma jamoamiz inshaalloh gruppadan chiqib, nasib bo'lsa Argentinani to'suvgacha yetib boradi. Agar Ronaldo 60 daqiqa yoki 70 daqiqa maydonda o'ynab, 20 daqiqa o'rnida boshqa odam o'ynasa, unda bir gap deya olmayman. Ronaldoni maydonda 90 daqiqa to'liq o'yinini o'tkazishini Allohdan xalqim duo qilib so'raylar. Ronaldo o'ynasin. Xudo xolasa biz Portugaliyani ham boshqasini ham yengamiz. Inshaalloh biz qo'llaymiz O'zbekiston terma